Assalomu alaykum do'stlar. Siz ATECH UZ kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan Premiere dasturining instrumentlari haqida gaplashamiz. Ya'ni instrumentlar haqidagi barcha savollaringizga ushbu video darsligimizdan javob olasiz degan umiddaman. Undan oldin esa kanalimizga obuna bo'ling, podpiska tugmasini bosib qo'ying. Videolarimizni eng birinchilardan bo'lib ko'rishni xohlasangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosishni unutmang do'stlar. Qiziqtirgan savollar bo'lsa, comment qoldirishingiz mumkin. Qo'ldan kelgancha sizlarga yordam qilaman. Keling, bo'lmasa darsligimiz boshlaymiz. Buning uchun dasturga o'tamiz, ya'ni Premiere dasturiga. Ekranimizni chap tarafiga qaraydigan bo'lsangiz, bu yerda bir necha instrumentlarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu instrumentlarimiz ham bitta oyna hisoblanadi. Keling, hozir close panel tashlaymiz. Agar sizda bo'lmasa, mana menda ham yo'q, uni qayerda olamiz? Uni Windows bo'limiga o'tamizda, pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda tools deb yozib qo'yibdi. Ya'ni instrumentlarimiz nomi, oynasi nomi. Ustiga bosamiz, avtomatikki ushbu oynani, ya'ni instrumentlar oynasini timelini yondan joylashtiradi. Uni salgina qisqartirib, o'zimiz tushunadigan qilib olishimiz mumkin. Keling, birinchi instrument haqida gaplashamiz. Ushbu instrumentning vazifasi kompyuterda sichqoncha qanday vazifani bajarsa, Premiere dasturida ham ushbu instrument shunday vazifani bajaradi. Ya'ni menimcha hamma biladi ushbu instrumentdan foydalanish. Ya'ni video olishimiz, videolarga effekt joylashtirishimiz yonlarida yoki oynalarni tanlab mana shunday vazifani bajaradi. Keling, ikkinchi instrumentimizga o'tamiz. Ushbu instrumentimiz oddigina e'tibor beradigan bo'lsangiz, uni olimda taylinga bir necha video tashlab olaylik. Mana do'stlar, videoni ham olib oldik. Keling, instrumentga o'tamiz. Ushbu instrumentimiz, e'tibor bering, ikkita strelka tagma-tag joylashtirilgan, ya'ni o'ng tarafga qaratilgan. O'zi ko'rinishidan ham ma'lum qanday vazifani bajarishi. Keling, masalan, o'ng tarafdagi videoni boshlanish, birinchi videoni belgilab tortadigan bo'lsak, faqatgina birta videoni o'zini tortish imkoniyatiga ega bizda. Misol uchun keling, kerak joygacha tortamizda. Ikkinchi videodan boshlaymiz. Ikkinchi videodan tortadigan bo'lsak, ya'ni siljitadigan bo'lsak, o'rtadagi masofa buzilmaydi. Qanday masofa qo'ygan bo'lsangiz, birinchisida xuddi shu masofa saqlanadi, ikkinchisida bilan siljitganingizda. Keling, uchinchisida bo'lsa, uchinchisi bilan ham shunday. Agar ushbu instrumentimizni ustiga o'ng tugmani bosib turadigan bo'lsak, uni paralleldoshi ham bor, ya'ni chap tarafga qaratilgani ham bu videoni birinchi tarafga siljitib kelishimiz mumkin. Mana do'stlar, uje taymlini chap tarafda boshlanishda joy yo'qligi uchun bizga ikkinchisini siljitishimizga imkoniyat bermayapti, ya'ni qo'ymayapti. Keling, buning uchun salgina bir-biriga yaqinlashtiramiz va ikkinchisi bilan birga joylashtiramiz. Mana do'stlar, uchinchisida ham bo'lmayapti. Buning uchun ikkinchisi bilan birgalikda tortib kelamiz, uchinchisi bilan birgalikda olib ketamiz. Xuddi shunday vazifani bajarish mumkin, ya'ni videoni buzmay turib barchasini birdan ko'chirishingiz mumkin. Oralarni ochib ishlashingiz mumkin bo'ladi. Keling, keyingi instrumentga o'tadigan bo'lsak, ushbu instrumentimiz misol uchun montaj oynasiga qaraydigan bo'lsak, bu yerda mana do'stlar, montaj oynasiga e'tibor bering. Ushbu instrumentimizni belgilaymizda, kerak joygacha mana kesib kelamiz. Mana do'stlar, ortiqcha joyini olib tashlasangiz ham mumkin bo'ladi. Ya'ni buni vazifasi qaysi tarafdan belgilasangiz, o'sha tarafdagi bir joyga turadi. Ya'ni keling, videoyimizni ushbu tarafdan belgilasak,
bu tarafı mana şu joyda turadı. Fakat yine ön yani çap tarafı joyunu özgertirişimiz mümkün bo'ladi. Yo, naberot ekan. Yok olmasa bu yerden tortilgan bo'lsak, mana dostlar. Yani bu ham videonu kereli ekranga qarab kereli joylarni kesishimizga yordam beradi. Tayyor fayl. Bu ham o'ziga xos vazifasi shu. Kingisiga o'tadigan bo'lsak, sichqonchamiz ustiga bosib turamiz va kingisini belgilaymiz. Bu bir vaqtning o'zida audio bilan videoni kereli joyini olib qolib, kereli joyini kesishimiz mumkin. Ya'ni ushbu instrumentda turlari 3ta bo'lgan bilan vazifasi bir-biriga o'xshash, do'stlar. Keling, kingisini tanlaydigan bo'lsak, ushbu instrumentimizning vazifasi videoni timeline'ni o'zida astalashtirishimiz mumkin. Videoni qaysi tarafidan tortsangiz, o'sha tarafga qarab astalashadi. Agar bu tarafdan tortadigan bo'lsangiz, bu tarafga qarab astalashadi, lekin narigi tarafi bir joyda o'zida turadi. Yani keling videomuz bir-biriga yuz qilaylik. Agar yuz qilsak, agar videoning standart tezligi bu. Abishni tezlik. Montaj qilganimizda video bir-biriga o'zi jipslashgan. Bizga narigi tarafdan sal astalashtirishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun o'sha instrument tanlaymizda Talimizda shu tarafga siljitilgan bo'lsak, video faqatgina qaysi tarafga cho'zsak, o'sha tarafga qarab sekinlashishi mumkin bo'ladi. Shu vazifani bajaradi. Keyingisi bu instrumentimiz haqida ham ko'p gapirib o'tganman. Bu, ya'ni lezva videolarni kerakli joydan kesishga yordam beradi bizga. Keling, keyingisi bilan tanishamiz. Keyingisi do'stlar, masalan mana uj montaj qilganmiz-a, lekin ushbu kadr bizga ozgina ortiqcha joyi bo'lsa, agar necha sekund, masalan, montajda 4 sekundlik kadr kerak, lekin o'sha kadrda bizga tegishli joyi yo'q, ya'ni nima desam ekan, kerakli joyi yo'q, keraksiz joyi bo'lib qolgan. Shu vaziyatda ushbu instrumentdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ekranga qaraydigan bo'lsak, mana do'stlar, qayergacha kerak bo'lsa o'sha joygacha olib kelasizda. Olib kelasiz, tugash qismini ham bilaniga belgilab olasiz. Mana do'stlar, shu tariqa belgilashimiz mumkin. 4 sekundlik kadr 4 sekundligacha turibdi, lekin kadr joy almasdi, keraksiz joyini olib tashladik, kerakli joyini qo'ydik. Yo'q bo'lmasa, naboratga ekranga qaraysa, bu yerdan bolani toshni o'rtasiga olib kelib qo'yamiz. Tugash qismini, boshlanish qismini esa salgina boshrog'iga qaytaramiz. Mana do'stlar, e'tibor bering. Tugash qismini endi keling almashtiramiz. Salgina o'rtaga olib kelamiz. Boshlanish qismi esa salgina keyin. Shu tariqa ishlashimiz mumkin. Keyingisi, ko'rib turganingizdek, ushbu instrumentimizni nimasida ham ma'lum qanday vazifani bajarishi. Ya'ni ushbu instrumentimiz vazifasi shundaki, misol uchun birinchi videoyimiz o'rtada joylashgan videoyimiz, keling chetdagisi. Keling, mana ushbu video bizga salgina uzunlik qilyapti, ya'ni musiqaga mos tushmagan holda salgina 1 sekund ortiqcha. Shunda ushbu instrumentdan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mana belgilaysizda, keraksiz joyini olib tashlaysiz. Belgilagan kadr bir xil turadi, undan keyingi kadr qisqarishi mumkin bo'ladi, do'stlar. Shu tariqa yon atrofiga kuch ishlatish mumkin video fayllarimiz. Ya'ni o'rtadagi masofa uzilmaydi-da. Qanday bo'lsa shunday turadi, faqatgina kesib tashlashimiz mumkin. Mana 1 sekundlik kadr. Keling, shuni endi
qabul qilamiz, chizamiz. Kattalashdi va ushbu kadr 1 sekundga aylandi. Bu harakatdan ham qanday vazifani bajarishini bilib olganmiz kerak. Keyingisi qo'l, ya'ni barmoqlar ko'rinishidan ham ma'lum qanday instrumentligi. Bu tavlinni siljitishga yordam beradi bizga. Tavlinni ham bu yerdan ham siljitishimiz mumkin, ya'ni harakatga keltirishimiz, qayeri kerak bo'lsa o'sha joyini tovolishimiz mumkin. Ushbu instrument ham shu vazifani bajaradi mana. Ya'ni tavlinni siljitishga, ya'ni kerakli joyigacha tovolishingiz mumkin bo'ladi. Shu vazifani bajaradi. Keyingisi do'stlar tekst, ya'ni matn kiritishimiz mumkin videoga. Mana montaj ekranining ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, bu yerda bizga avtomatik mana timeline grafik nomlangan matn kelib tushadi. Bu matn kiritamiz. Misol uchun ATH. ATH do'stlar kirilchi yozaman, uzr. Shift bilan kontrolni bossangiz inglizcha bo'ladi. Shuni ham aytib o'tib ketay, baribir kerak bo'lib qolasiz sizga. Mana do'stlar, yozib ham oldik. Endi faylimiz mana matnni girdidan kattalashtirishimiz mumkin. Ya'ni e'tibor bering, matnda mana bunday ikoncha mavjud. Ushbu ikonchani qayerda joylashtirsangiz, o'sha taraf bir xil turadi-da, qolgan tarafi kattalashishi yoki astalashi mumkin. Keling, ikonchamizni bu yonga oladigan bo'lsak, do'stlar, u yon bir xil turadi-da, bu yondan kattalashadi. Keling yoki o'rtaga olib kelib qo'yamiz ushbu ikonchamizni. Matnni har taraflama, ya'ni to'rt tarafga qarab bir xil kattalikka ega bo'lishingiz mumkin. Ushbu ikonchani boshqarish buni vazifasi shu. Keling endi tekstni, shriftini o'zgartiramiz. Menimcha buni aytib o'tgan edim oldingi darslarimda, shunday bo'lsa ham yana bir aytib o'taman. Buni effect control oynasiga o'tamiz-da. Bu yerdan mana do'stlar, bu yerdan tekstlarni almashtirishimiz mumkin. Xohlagan bir tekstni tanlaysiz. Shriftni tanlaysiz deganim. Mana har xil shriftlar mavjud, ya'ni Premiere dasturini o'zini shriftlari. Agar xohlasangiz, ko'chirib olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'chirishni ham keyingi darslarda ko'rsatib o'taman. Bu yerda standart, mana bu yerda ham kattalashtirishimiz mumkin bo'ladi. Tekstimizni yoki bo'lmasa o'rtaga joylashtirishimiz, yonga, bu yonga. Keling, bu yerdan tekstimizni orasini sal uzunroq qilishimiz, ya'ni joy tashlashimiz mumkin. Yoki bo'lmasa zichroq qilib ishimiz ham mumkin. O'zingiz ideyangizga bog'liq bu qanday harakatlantirish. Agar tekstimiz tagma-tag bo'lsa, ya'ni keling tagma-tag qilaylik buni. Mana do'stlar, tekstimiz tagma-tag qildik va ushbu funksiyadan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Tushunmadim. Mana do'stlar, bu tagma-tag tekstlar bir-biriga yaqinroq yoki bo'lmasa uzun orasidagi masofani kengaytirishimiz mumkin. Ushbu tekst shu yerdan joyini, bu yerdan yoki bo'lmasa rangini o'zgartirishimiz mumkin, bu yerdan qizil qilishimiz mumkin. Bu ham o'zingizni ideyangizga bog'liq qanday rangda qilish. Bu yerdan soya berishimiz mumkin. Soyani ham xohlagan rangda belgilashingiz mumkin bo'ladi. Bu soyani kontrol qilishingiz misol uchun ozgina ko'rinarli ya shaffof qilishingiz mumkin mana bu yerda. Bu ham shu vazifali, ya'ni aylantirishingiz mumkin. Keling, ushbu ikonchani o'rtaga qo'yadigan bo'lsak, endi tekstimiz faqat o'rta bilan aylanadi. Agar ikonchani bu yerga qo'yadigan bo'lsak, mana do'stlar, e'tibor bering, farqi bor. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek instrumentlar bilan ham tanishib oldik. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Sizlar bilan men Shahzodbek, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.